To'xtang. 5 minut vaqtingizni ayamang. Sizni juda katta savob ishga sherik qilaman. Men bir sababini qiluvchi qulman. Hech qanaqa manfaatlarsiz bularga men qalban mehr qo'ydim. Chunki nogironlik holatida bo'la turib, boqimandalik ruju qo'ymasdan o'zlari oila ro'zg'orini boqamiz deb er xotin birgalikda ko'rpa to'shak tikishar ekan. Qarang, bir-biridan chiroyli ko'rpa to'shaklar. Savdo qilamiz deb Bek Baraka bozoridan ham to'chka qilishgan. Mediyasi yo'qligi uchun, yoritib beradigan yo'qligi uchun qarzlarga ham kirib ketishgan. Qarzi hozirda 100 millionga yaqin. Man yordamlashaymi desam, yo'q aka, o'zim ishlab uzaman. Faqat iltimos, agar imkoniyatingiz bo'lsa, mana shu er xotin tikayotgan ko'rpalarimizni 12 ta viloyat bo'yicha yaxshi niyat qilib to'y qilmoqchi bo'lgan insonlarga bir yoritib bersangiz, xizmatini beraman dedi. Yo'q, menga bir so'm xizmatingiz kerak emas. Men hamma kanalimga qo'yib beraman. To'y qilayotgan yaxshi insonlar, sizni telefon nomeringizni qo'yaman. Albatta sizga aloqaga chiqadi va ko'rpalarni sotishda bizni sababchi qiladi dedim. Xursand bo'lib ketdi er xotin, duo qilyapti. Kelinglar, aziz vatandoshlar. Mana shu insonlarni qarzlarini yopib, yana oyoqqa turib olishida siz bilan biz поддержка da bo'laylik. Chunki qayerdagi fahsh videolarni ham ko'rib, vaqtimizni o'tkazib, tarqatib, layklar bosib, kommentariyasiga bema'nidan bema'ni yozib o'tirganni o'rniga mana shu videoni kommentariyasiga kirib, yuzlab duolarni yozing. Yaxshi insonlarni, to'y qilmoqchi bo'lganlarni отметка qiling va videoni istoriyasiga torting, layk bosing, minglab odamlarga yuborib qo'ying. Bular sizlarni haqqinglarga duo qiladi. Man sababini qiluvchi, siz ham sababini qiluvchi. Hammamizni oxiratda shu insonlar bilan jannatda jam qilsin. Faqat, aziz vatandoshlar, sizlardan iltimos. Hozir bu oilaning telefon nomerini qo'yaman. To'y qilmoqchi bo'lgan yaxshi niyatdagi insonlar va ko'rpa to'shak bilan shug'ullanadigan 12 ta viloyatdagi yaxshi insonlar bemalol quyidagi raqamga qo'ng'iroq qilsanglar, ko'rpalarning narxlari bilan sizlar bilan batafsil ma'lumot beradi. Faqat iltimos, boshqa vajlar bilan Shuka Zulxor uyingizga boribdi, telefon nomerini bering deb iltimos qilib bezovta qilmang. Chunki bularda meni telefon nomerim yo'q. Bularni ishiga xalaqit bermang. Iltimos sizlardan. Ajal yetib yumsa ko'zimni, aytolmasam so'nggi so'zimni, men bilmasam hatto o'zimni kimligimni Xudo biladi. Mayli, meni yomonlab yuring, yiqilgan deb ustimdan kuling, faqatgina lek shuni biling, kimligimni Xudo biladi.